Endi niyatingiz yetib boribdiki, Alloh qabul qildi. Alloh sha'nini aytalaydi. Hozir qarang, qayerlisiz? Jizzaxlikman, jizzaxlik. Jizzaxdanmi? Gap yo'q. Oh. Inshaalloh ertadan keyin boramiz. Sovg'a qilamiz. Xohlasangiz o'zingiz borasiz, xohlasangiz onangiz boradi, xohlasangiz dadangizlar boradi. Darajon boramiz endi. Ha, men obunachilarimga bir narsa deb qo'yaman efirda. Yigitlar hammasi halol ekan. Do'stlar, bu bola Nodirbek 100 ming yutolmaganimga afsuslanib, yo baribir yutaman deb niyatimni ko'proq yozuvdim deyapti. Qaranglar. Gap yo'q. Boya 100 ming yutolmaganiga talashuvdim ekan dedi. Eshitdinglarmi? 100 mingga talashuvdim, Alloh umra berdi deyapti.